Hormang. Charchamayapsizmi? Voy, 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 voy. Buni sal yupqaroq arching. A, nima deysiz? Po'chog'ini yupqaroq arching. Maylimi, tinchgina o'zim ovqat qilsam. Siz xonangizga kirib bemalol o'tiravering. Ozgina siz bilan gaplashay, qarashay deb chiqqandim. Bitta joyda o'tiraversang, oyoqlaring ham og'rib ketarkan. Mana, bo'lmasa o'zingiz qiling shu oshni, oyijon. Kimdir tepamda tursa, ish qilgim kelmay qoladi. O'zim bemalol qilay. Maylimi? Ha, mayli. Voy, mangami? Go'zalim, bugun nima ovqat? Bugun siz yaxshi ko'radigan osh qildim. Bolalar yeyishdimi? Ha, yeyishdi. Ular xonada sizni kutishyapti. Hozir oyimga dorilarni shuni berib chiqing. Chiqaman, xo'p? Tinchlikmi? Oyijon, ishlarimga aralashyaptilar. Mashq qilishni bilmasam ham mayli edi. Xafa bo'lib ketyapman.